Assalomu alaykum. Dolzarb yangiliklar Elparvar News'ning kechki dasturidan o'rin olgan axborotlarni birin-ketin namoyish etamiz. Mashhur o'zbek aktrisasi Rano Shodiyeva 11 soatlik jarrohlik amaliyotini o'tkazganligi ma'lum bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, aktrisa Turkiyada operatsiya qilingan. Aktrisa Instagram'dagi sahifasida operatsiya 10 kun oldin bo'lganini ma'lum qildi. Shodiyeva hozircha operatsiya sababini ochiqlamagan. Shodiyeva uni qo'llab-quvvatlab turgan muxlislariga rahmat aytgan. Bir necha oylar davomida butun hayotim ko'z oldimdan o'tib ketdi. Meni hayotim uchun kurashgan shifokorlardan minnatdorman, dedi Rano Shodiyeva. Navoiyda 20 va 22 yoshdagi qizlarni Dubayga fohishalikka jo'natayotgan shaxs qo'lga olindi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmat xabar berdi. Qayd etilishicha, joriy yilning 13-yanvar kuni Navoiy shahar Abdulla Avloniy ko'chasida yashovchi XH Navoiy ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilgan. Unga Konimex tumani Guliston mahalla fuqarolari yig'inida ro'yxatda turib, ayni vaqtda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida yashovchi SHN Telegram orqali yosh qizlarni aldab mamlakatdan olib chiqib ketayotgani aytilgan. Ma'lum qilinishicha, SHH 20 yoshli xatirchilik OB hamda 22 yoshli karmanalik XHni aldab mamlakatdan olib chiqib ketmoqchi bo'lgan. Ta'kidlanishicha, SHN qizlarning barcha xarajatlarini qoplashi hamda aviachiptalar pullarini to'lab berishini va'da qilib, sherigi GSH orqali Dubay shahriga olib chiqib ketayotgan vaqtida ushlangan. Samarqand viloyatida mahalliy tadbirkorlardan doimiy ravishda shaxsiy avtomobiliga yoqilg'i qo'ydirib, pul mablag'larini pora tariqasida olib kelgan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tuman bo'limining birida bo'lim boshlig'i lavozimida ishlayotgan katta leytenant ushlandi. Bu haqda Davlat xavfsizligi xizmati ma'lum qildi. Davlat xavfsizligi xizmati va Samarqand viloyati boshqarmalari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda KN o'ziga berilgan vakolatni suiiste'mol qilib, tadbirkorlardan 1 million so'm miqdoridagi pul mablag'larini pora sifatida olayotgan vaqtida ushlab olingan. Xabarga ko'ra, hozirda ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.